Qadrli obunachilar, mana Damas kombimiz tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bunga qilgan ishlarimiz, akalar. Poliy qildik zo'ridan. Stoyka, ошибка larni patrullarga tayyorlab berganmiz mana. Barlarigacha установка qilib berganmiz. Barlari ham чётко, akalar. Ko'rishingiz mumkin. Ichiga pul, mul, документ, pakiment solib qo'yaverasizlar. Va shu удобный. Потолок bilan под цвет bo'lgan barimiz. Mana потолок larimiz под цвет, barlarimiz ham чётко tushlar. Yurganda g'isir-g'isir qilmaydi, akalar. Kolonkani keyin o'rnatishar ekan egalari. Mana стойка lari ahvoli серый dan bo'lgan, идеальный holatda. Poliylarimiz ham чётко, mana клей lab, без саморез qilib, чётко lar tayyorlab berganmiz, akalar. Чехол eskisida qoldi. Mana ko'rishingiz mumkin. Yukka tayyorlab berdik mana bu Damazimizni, akalar. Ko'rishingiz mumkin, yonboshlari ham. Ko'rishingiz mumkin mana. Orqaga panel mosladik, akalar mana. Tekkiz, akalar, yukni shunday surib yuborasizlar, va shu удобный. Mana monetlariga qistirib tashlaganmiz rezinka orasiga. Umuman aqabaqa ketmaydi, akalar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Avtochiroyga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Xizmatdamiz, chiroyli bitirib beramiz, akalar. Layk bosib, kombichilarga jo'natib qo'yasizlar, akalar. Xizmatdamiz.